Assalomu alaykum, pritsep ishqibozlari. Mana pritsepimiz, xudo xohlasa, лист bosgan tayyor bo'ldi. Bu pritsepimiz размер eni 180, uzunligi 380. Pritsepimiz Andijon viloyatiga tayyorlanyapti. O'ngga chapga ag'daradi. Mini traktor uchun tayyorlanib turgan pritsep. Bu pritsepimiz, xudo xohlasa, ertaga listlarni bosib, краска larni sepib, 100% videosini chiqaramiz. Pritsepimiz balonlar 15, Lasettini balonlardan. Ступица diskamiz 20 tur bo'lgan ekan. Resorlarimiz traktor тележка sining resorlari, oldidagi aylanadigan поворот li круг lari katta pritsep круг laridan bo'lyapti. Silindrlarimiz ham katta pritsepni silindrlaridan qo'yilyapti. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaversa, nomerlarimizni yozib qoldiramiz. O'zbekiston barcha viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Videomiz kengroq tarqalishi uchun лайк, подписка bosib qo'yasizlar. YouTube kanalimizdagi obunachilarimiz soni 100 mingtaga yetsa, xudo xohlasa, shunaqa bitta pritsepimizni shuni tekinga подарка qilib yuboramiz. Hammaga omad, charchamanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Лайк, подписка esdan chiqmasin.